Allah Azze ve Celle siz bilanımızın ikbalımızını, hareketimizini, amalımızı kütüb duradı. Bizden bir kadem olsa, Allah mükafatlar iki kadem olsa. Biz Allah'ta mayıqarab yürsek, Allah mükafatlaydı, Allah şakir bogan zat. Allah Azze ve Celle biz de mayıqarab yürsek. Eğer Rabbin seni takdirlese, aşşakir bogan Rabbin seni şükür keltirse, farzandlaringa seni hurmat qilishlik ilhomini berib qo'yadi. Siz o'zingizdan katta bo'lgan, yoshi ulug' bo'lgan insonni Alloh uchun hurmat qilib qo'ydingiz. Alloh shu ish uchun mukofotlaydi. Nima qiladi? Siz qarigan paytingizda sizni oldingizga sizni hurmat qiladigan, sizni izzat-ikrom qiladigan yosh yigitni olib kelib qo'yadi. Yoshlar, tushunarlimi? Kattalar aytib beradi. Masalan, men o'zim ham o'sha 70-yil oxirlarida, 80-yil boshlarida yosh bola bo'lgan bo'lsam, mahalladan oqsoqollar o'tib kelsa, erkakmi, ayolmi chekiga o'tib bunday qilib turardi. Ey, namoz o'qimasdi o'sha paytda odamlarning ko'pchiligi. Va xolos savet davri edi. Ammo shunaqa bo'lsa ham nima bor edi? Kattalarga hurmat bor edi. Endi hozir biz ukalar kattalarga qanaqa muomala qilsak, xotirjam bo'linglar. Alloh odil zot. Bizga xuddi o'shaqa muomala qiladigan yoshlarni peshonamizga yotib qo'yadi. Kattalarni hurmat qilinglar. Kattalarni hurmat qilinglar. Shokir zot Alloh azza va jalla. Agar ota-onangizni izzat-ikrom qilsangiz, o'zi asli bu zimmangizdagi farz ishida. Va qodo robbuka alla ta'budu illa iyyahu va bivolidayk ihson. Robbing faqat o'ziga ibodat qilishingni amr qildi va ota-onaga yaxshilik qilishingni amr qildi. Yaxshilik qilsang, bolang senga yaxshilik qiladi deyapti. Alloh mukofotlaydi shu ishimizni. O'sha ota-onasini izzat-ikrom qilganlarni daftar ochib turib, spisiy qilib yozib qo'yingda mahallangizda 30 yilda va bolalari qanaqa muomala qildi ularga va ota-onasini xor qilganlarni yozib qo'yinglar familiyasini o'zingiz uchun va qarang 30 yildan keyin bola chaqasidan qanaqa muomala qaytdi. Hayot o'zi dars, birodarlar. Ukalar, internetdan, televizordan olayotgan bu musullarda sizlar fikr o'lchov tushuncha demanglar. Mayi predki deb qo'yadi. Hech aqrabolari, otasi bilan onasi. Mo'min odam bo'lsa jannatini ikkita eshigi. Meni dedi, faqat predkalarim deb qo'yadi. Masxara qilib, uff deydi otasi telefon qilsa. Onasi telefon qilsa, uff deydi. Shuni yutib olmanglar. Chunki ertaga sizlar ham qaraysizlar. Agar umringlar bo'lsa qaraysizlar, ertaga to'g'ri tushmay qolasizlar, ovqatni hazm qila olmaysizlar, qo'lingizda pelalar xaltirab tushib ketadigan bo'lib qoladi. Shu paytda shu qari ota-onalarimizga qilgan muomala aniq bizga qaytadi. Ma'qulmi? Demak, Alloh odil zot, agar ota-onasiga zulm qilsa, xuddi shunaqa zolim farzand chiqaradi. Agar ota-onasini izzat-ikrom qilib boshiga qo'ysa farzand, Alloh shokir zot. Mana shunday bir muruvvatni qilayotgan farzandlarni oldingizga mahoyo qilib qo'yadi. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar. Videoyimiz tez chiqish uchun videoyimizga like tugmachasini bosing. Albatta obuna bo'lishni unutmang.